Toshkent, Buxoro, Xorazm, Qoraqalpoq M39 yo'lning ahvoli ana shunday. Mana qor, mana qotib qoldi hamma. Avtobuslar ham yurgani yo'q. Mana odamlar. Mana Prado ham yurmaydi, Lacetti ham, Gentra ham, Cobalt ham hech qaysi. Zimni balon qo'yganingda foydasi yo'q, chunki oldindagilar yurmasa sen yurolmaysan. Oldinda daraxtlar tegacha mashina tiqqan. Mana shu ahvol. Jizzax posti, Jizzax kirish posti. Mana shu yerda odamlar yuribdi. Mashinada ochingdan o'lib ketasanmi? Qorning og'rib o'lasanmi? Po'q qo'yammaga bu yerda bilay.